Xalqım, sizlarga, xudo xohlasa, ikki xonali, 58 kvadrat, 5 etajda, kirish дом da, liftlar bor, ko'rib turibsizlar, ishlab turibdi. Eng zo'r tarafi, bu yerimiz dim texarka, ina ishlab turibdi. Hali toza, bu yerga ko'p odam hali ko'chib ham kelmagan. Eshiklarni zo'rlaridan qo'yilgan. Ha, sizlarga manzilni tushuntirmayapman-ku, manzilni bir tushuntirib bering. Qaranglar, Rosentr, to'rt yo'l. Bu yoqqa kelsangizlar Xivaga, bunda Rosentr bozorimiz. Bu yoqdan Gullanskiyga kelasizlar. Bundan bu yoqqa kelsangizlar Daritala borasizlar. Bundan Xivaga borasizlar. Tushundingizlar, hang? Bu yerdan hamma marshrutlarimiz o'tadi. Hozir sizlar, xudo xohlasa, обзор ni boshlaymiz endi. Eshiklar ham zo'rlardan qo'yilgan. Bilasizlar, ko'p yerlarda eshik yaxshilari qo'yilmaydi. Hamisha man sifatli yerlarni chiqaraman, ko'rib turibsizlar. Bu ishlarni qimmatligini o'zlaringiz bilasizlar. Свет imdan ham o'zim ma'lum. Bir kunlab, ikki kunlab, uch kunlab neda bor shunday. Tillardan qaranglar buni. Naqshlardan qaranglar. O'zlaringiz bilasizlar-ku, endi baribir jayolzak odam baribir yasholmaydi. Bismillah. Bu yerni 1,5 karuch. Bu 1,5 karuchni hovli joylarda ishlatiladi, bilasizlar, to'g'rimi? Buni ko'p odam biladi, joy ko'rib bilganlar. Joy bilganlar, bismillah. Bu yerimiz tualetimiz. Bu yerga приходчик qo'ysangizlar bo'ladi. Умывальник qo'ysangizlar bo'ladi. Bu yerimiz oshxonamiz. Oshxonamiz suv, свет, gaz. Muammo yo'q bu yerda свет lardan. Bu yerimiz bir xonamiz, katta. Bu yerni zala desangizlar ham bo'ladi, xona desangizlar ham bo'ladi. Sizlarga mashinkadan парковка bir ko'rsatib bering. Ana. Bunda bir парковка, bu yerda balo o'yingohi, bunda nansix, bunda yana mashinkadan yeri bor. Ana. Ko'rdingizlarmi? To'g'ri yig'ilib beradi. План нормальный bahoda. 58 uncha, 59 deb qo'yibdidan, lekin 58 kvadratni bahosida beriladi. Bu yerimiz yana bir xonamiz. Bu yerimiz санузел. Ana. Bu yerimiz санузел. Bahosini aytaman endi. Bahosini eshitinglar. 6 million 300 dan 58 kvadratni ko'paytirasizlar. Bahosi chiqadi. Keyin undan ham kelishib beramiz. Nomerlarni pastda qo'yaman. Xorazm joy kvartiraga подписка bo'lib qo'yinglar, layklardan chiqmasin, fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Albatta o'qiymiz. Sizlar ham, xudo xohlasa, shu nechik условия kerak bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab joy chiqaramiz. 87lik 607 87 87 nomerimiz. Bu yerimiz dim zo'r joylar yerlar. Texarka yerlar, ham yerimiz karish дом. Yana аккуратный. Sizlarga bahosini aytdim, tushuntirdim. Layk yoddan chiqmasin. Kommentariya fikrlaringizni qoldirib ketinglar. Xudo xohlasa, sizlarga shunday zo'r joylarni chiqarishga harakat qilamiz, chiqaramiz ham inshaalloh. Jonlari sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Hamisha topganlari to'ya buyursin, joylari buyursin. Sog' bo'linglar.